Özbekçe laf şöyle, aşılığına ayıp, şöyle versem, bunlar, ben de akılıp karadırttı ama, vay tu vay, bunlara iki gün bildim bunlar, ne o gerekliğini. Şimdi, deseyiz, hamısı izimden getirdi, da, çündüyüz mü? 1963 yılda Xiva şahrida tug'ilgan Ravshan Yakubov hozirda Rossiyaning Tver viloyatidagi millioner fermerlardan biri. 2005 yılda bir qo'y va ikki qo'zi bilan fermerlikni boshlagan Ravshan aka keyinchalik 380 gektar yerda shaxsiy fermasini tashkil etgan. Hozirgi kunda uning xo'jaligida 200 dan ziyod qo'y va qo'zilar, 100 ga yaqin qoramol, tovuq, quyon va 7 ta hovuzda turli xil baliqlar yetishtirilmoqda. O'z yurtini sog'inib yashayotgan xorazmlik millioner Ravshan Yakubov o'z xo'jaligi to'g'risida so'zlab berdi. Men qisqa qilib tushuntirib aytamanda, meni bu ishlarni qilishdan oldin men Tver shahriga bir sumka bilan kelganman. Hozir Xudoga shukr, Xudoga ko'p shukr, sostayanim normalni odam shaklida yashay, odam qatorida yashayman. Hech kimdan yordam so'ramaganman. Bitta ana qo'y 3 ta qo'zisi bilan bir dedushka podarit qildi menga. Ol shuni deb. Ey, maktab ded, buni sizdan olib bo'lmaydi bepul. Buni oz bo'lsa pul olinglar, pul berib bitta ana qo'y 3 ta qo'zichasi bor edi. Shundan boshlandi hammasi. O'zbekistondan odam olib ishlatish juda qimmatga tushyapti pastli. Oxirgi vaqtda O'zbekistondan odam ishlasa yaxshi ish qiladi o'zbeklarimiz. Zo'r ish qiladi. Lekin ularni ishlatib bilmaymiz. Ularga katta nalogi ko'p, ko'p pul to'lab so'rab turibdilar ularning. Buni imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun ham hammasini o'zim qilaman. Ruchnoy hech nima qilinmaydi bu yerda. Hammasi texnika bilan qilinadi. O't, cho'p hammasi texnika. Teyin tozalash bu abiyat texnika bilan qilinadi. Ay, qiyinchilik bo'lmasa kerak. Ishlagan odamga qiyinchilik bo'lmaydi. Ishlash ish yoqmaydigan odam uchun qiyinchilik bor. Bu yerda Rossiya territoriyasida именно вот Tver shahrida kim chorvachilik bilan zanimatsa qilsa, administratsiya shunday sizni ko'rganda shapkasi kepkasini chiqarib rahmat shu odamga deb aytadi. Haqiqatan ham shu bir esli problema bo'lsa telefon qil, yordam beramiz deb hammasi aytgan. Lekin hech kimga telefon qilmayman, hech kimdan yordam so'ramaymiz. Ular naborot rahmat aytadi. Shuni qilib tursiz. Rahmat Ravshan, sen bo'lmasang shu polalar, daraxtlar o'sib ketar edi. Bu pola bo'lmagan bu yerda. Bir les bo'lib ketgan. Buni tozalaganmiz. Hech kim sizga mishatmaydi. Ishni qilyapsiz. Qiling. Veterinar, vot veterinarlar kelib, obязательно har yilda 4 marta o'zini hamma previvkalarni qilib ketadi. Bесплатно pul olmaydi. Bir tinam. Если даже чай пай кылып шуну бир сат оокат тайлады, обед болду, берде столовый жок, ийип кетиңер десе, шундан коркуп турады. Если барып айтса начальнике шуну оокатын йедин фермерин жат болот деп, илтимас шофёрга сиз ам келип, эң бу бизлерimiz обед оч калдырды деп. Мал көп ахыр. Шуларны кылады. Рахмат уларга. Фермер только өзүгө ишанышы керек. Hokimiyatga ham, boshqaga ham, do'stga ham, og'iniga ham ishonib bo'lmaydi. Mol boqish, foyda ko'rish bu lasmi dum qiyin ish. Bu невозможно работать. Mol boqish biroqdan qarz olish, biroqga inonib mol boqib bo'lmaydi. Ko'nglidan ishlashi bor ekan, mol bilan zanimatsa qilaman desa odam. Iloji bo'lsa ozidan boshlang. Sirasi kattaga urinmang. Ozdan boshlang. Shunda hammasini mazasi bo'ladi, hammasini o'zini bir paydası bo'ladi. Kredit olib pul qarz pul olib mol qana qurib mol boqaman degan odam ish qila olmaydi. Lekin maslahat har doim ozginadan boshlash kerak. Sizlarni riskovatni stoit. Живой продукция она опасна. Xorazmlik millioner Ravshan Yakubov Tver viloyatida Xorazmda o'sadigan gurvak, olma, gilos va shu kabi meva sabzavotlar uchun alohida issiqxona yaratmoqchi ekanligini aytdi. Shu planim bor. Hamma kuladi. Shuni ham qilsang, bunday molxona ko'rding, parnik molxona ko'rding, qo'yxona ko'rding. Shuni ham qursang, papa seni vobshe hamma sumashetsin deb aytadi dedi. Vallar, shuni qilacaqman. Bir niyatim tovxona taqitak, vot shuni qilacaqman. Орыста бір мақал бар, ұртақлар. Где родился, там пригодился деп айтады.
Если возможности болса, если имкониятыңыз болса, туылган жойда яшасаңыз, ата-анаңыз үйде дивал хам ярдам береди, диваллар хам ярдам береди. Şu işini şu Özbekistan'da kısanız dım zor bolardı. Ben getirdim Özbekistan'a. Hemesini taşlap davno Özbekistan'a getirdim. Ben Özbekistan'da şu işini kısa boladı. Özbekistan'da bu işini bundan yakışı kılsa boladı. Bir zat tutadı beni. Ben ballarımı taşlap getirip bilim ben. Şurada 6-7 balam var, ektiklerim var. Hani şu gel. Doğru kılıp ait öldüm mü? Ait ölmedim mi? Şunu deyin meslekat. Üyde işleyen makul. Bir... Bir de kim bulsakam bize, bir de kim bulsam, bir de bize çocuğumuz. Şimdi izmeyin, benim vatanım Özbekistan. Değil mi? Хорошо. Что здесь хорошо?